Hozirgi videomiz orqali sun'iy intellekt, ya'ni ChatGPT dan foydalanib, qanday qilib investitsiyada katta daromad qilish mumkin, shu haqida gaplashamiz. Mavzuni boshlashdan oldin sizlarga Nurinvest kompaniyasi va Nurinvest kompaniyasidagi investorlar klubi haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ya'ni bizning klubimiz taxminan 1 yil davomida faoliyat olib bormoqda va klubimizda hozir 20 dan ortiq investorlar investitsiya bo'yicha daromad qilib kelishmoqda. Bu klubda investorlar asosan qanday daromad qilishadi? Ya'ni klubda asosan analitiklar tomonidan berilgan tayyor savdo g'oyalariga investorlar sotib oling yoki soting degan tavsiya asosida investitsiya kiritishadi va ular bozorga har kuni kirish shart emas. Qanchadir o'zlari bo'sh vaqtda bo'lgan vaqtida kirishadi, shu bilan daromad qilishlari mumkin. Xo'p, do'stlar, agar tayyor bo'ladigan bo'lsangiz, mavzuyimizni boshlaymiz, ya'ni sun'iy intellekt orqali investitsiyada yuqori daromad degan mavzuda gaplashamiz. Buning uchun birinchi ChatGPT dan foydalanib, investitsiyani qayerdan boshlaymiz va qanaqa daromad olsak bo'ladi degan tavsiya olamiz. Xo'p, Amerika fond bozoriga investitsiya qilmoqchiman va buni qanday qilsam bo'ladi deb so'raymiz. Yozadigan bo'lsak, bu ChatGPT'ni o'zini beradigan ma'lumotlar, ya'ni sizga bu yerda berib o'tgan ketma-ketlik, bu standart holatda ketma-ketlik hisoblanadi. Ya'ni investitsiyani boshlamoqchi bo'lgan odam birinchi o'rinda o'ziga strategiya belgilaydi yoki bo'lmasam maqsad qo'yadi. Ya'ni pulni nima uchun investitsiya qilmoqchisiz? Balkim uy olmoqchidirsiz, balkim siz ertaroq pensiyaga chiqmoqchidirsiz. Bu har bir insonning o'zining maqsadi har xil bo'ladi. Shu sababdan ham ChatGPT bergan ma'lumotlarga asoslanib o'zingizga quyidagi maqsadlarni qo'yishingiz mumkin. Strategiyani aniqlab oling. Siz uzoq muddatga pul kiritasizmi yoki qisqa muddatgami? Keyingi broker tanlash haqida ma'lumot beryapti. Broker tanlash haqida biz YouTube kanalimizda bir necha marta takrorlab o'tdik. Mana shu yerda brokerdan ro'yxatdan o'tish, pul solish bo'yicha hamma ma'lumotlar bor. Bemalol o'tib ko'rsangiz bo'ladi. Keyingi hisob ochilgandan keyin depozit qilish, ya'ni investitsiya qilmoqchi bo'lsangiz, puli yo'q odam investitsiya qila olmaydi. Bu juda ham oddiy narsa. Shu sababdan ham depozit qilish bo'yicha sizda mana shu YouTube kanalimizda ma'lumot bor. Shu videoni ko'rib, noldan boshlab ko'rsatilgan, ya'ni qanday qilib dokument chiqarasiz, bankka borib nima deysiz, hamma narsasi qadam-qadam ko'rsatilgan. Shu asosida depozit qilganingizdan so'ng endi sizda mana shu pulni qaysi kompaniyada yoki bo'lsam qanaqa qilib qaysi yo'nalishga investitsiya qilish haqidagi savollar paydo bo'ladi. Bu yerda sizga to'liqli ma'lumot bergan. Xo'p, bozor tadqiqoti va investitsiya qarori. Ya'ni kompaniyada investitsiya qilish uchun birinchi navbatda siz o'sha kompaniyani topishingiz kerak. Ya'ni Tesla qilmoqchimisiz? Siz ertalab turdingiz, bugun Teslaga investitsiya qilaman degan xayolingizga kelmaydi-ku. Shu sababdan ham ChatGPT dan foydalanib qanaqangidir savdo g'oyalarini shakllantirib olsangiz bo'ladi. Bu yerda berib o'tgan ma'lumotlarni ko'rib o'tsangiz bo'ladi. Oxirigacha investitsiya qo'yish va portfelni boshqarish. Mana shu 5 ta qadamdan bizga eng kerakligi bozor tadqiqoti va investitsiya. Xo'p, mana shundan kelib chiqqan holatda biz g'oya shakllantiramiz. Aytaylik, hozirgi 2025-yilda ko'rib turibsiz, hozirgi 2025-yilda yoki 2024-yildan beri bozorda qaysi yo'nalish juda ham tez rivojlanyapti va topga chiqyapti. Mana shu narsani ChatGPT dan so'rab ko'rasiz. Hozirgi top yo'nalish qaysi? Investitsiya uchun degan narsani berasiz. Masalan, yoki kompaniyani deb so'raydigan bo'lsangiz, ChatGPT sizga qaysidir ma'noda o'sha kompaniyalarning spiskasini yoki bo'lmasam aynan trendlarni ko'rsatib berishi mumkin. Xo'p, ana biz kutganimizdek, aytib o'tganimdek, ya'ni 2024-2025-yildan beri buni siz O'zbekiston sharoitidan bilib turibsiz. Sun'iy intellektga bo'lgan qiziqish juda ham yuqori. Instagramda yoki bo'lmasa YouTube'larda juda ham ko'rgansiz. Sun'iy intellekt bu kasbni o'rnini egallaydimi yoki sun'iy intellekt rivojlanyapti, odamlar ishsiz qoladimi degan mavzular juda ham topga chiqib aylanyapti. Bu oddiy holat. Sun'iy intellekt kelib sizni qaysidir ma'noda ishingizni egallashi, sizni qo'rqitishi mumkin. Lekin sun'iy intellektdan siz investor sifatida foyda olsangiz ham bo'ladi. Ya'ni haqiqatan sun'iy intellekt ertaga rivojlansa, mana shu sun'iy intellektni chiqargan kompaniyani aksiyalari rivojlanadi. Siz mana shu tomondan o'ylagan taqdirda ham balki ishingizni yo'qotarsiz, lekin mana shu kompaniyada investitsiya qiladigan bo'lsangiz, nimaga siz kompaniyada ishlamasdan turib ham qo'shimcha daromadga ega bo'lishga haqqingiz yo'q. Mana shu narsa sizga katta imkoniyatni beradi. Bu yerda mana berib qo'ygan sun'iy intellekt agar rivojlanadigan bo'lsa, qaysi texnologiya sektorlari yoki bo'lmasam hozirgi paytda oxirgi
5 yil ichida deyishimiz mumkin yoki bo'lmasam kelgusi 5 yil 10 yil ichida eng global muammoga aylanadigan narsa bu energetika. Va bu yerda yozib qo'ygan ChatGPTning o'zi ham yashil energiyani o'rganish yoki bo'lmasa mana shu kompaniyalarga investitsiya qilsa bo'ladi. Mana bu yerda hop elektrotransport vositalari, ya'ni elektromobillar yoki bo'lmasam Nextra Energy, ya'ni aynan mana shu yashil energiya bilan shug'ullanadigan kompaniyalar. Keyingisi sog'liqni saqlash va moliyaviy texnologiya, ya'ni fintech kompaniyalar. Ya'ni O'zbekistonda hozir ko'pchilik bilsa kerak, IMA Investga o'xshagan ham finansiviy ham texnologiya kompaniyalari birlashtirilgani bu fintechlar hisoblanadi. Mana shunaqa kompaniyalar ChatGPTda bergan ma'lumotga asosan zo'r kompaniya bo'lishi mumkin, ya'ni zo'r investitsiya g'oyasi bo'lishi mumkin degan ma'lumot beryapti. Xo'p, fikrni umumlashtirgan holatda keyin sizga aytib o'taman. Birinchisi bu texnologiya kompaniyalari, ya'ni sun'iy intellekt bilan shug'ullanuvchi, sun'iy intellekt shakllantiruvchi yoki bo'lmasam sun'iy intellektga asoslangan produkt chiqaruvchi kompaniyalar bo'lishi mumkin. Mana shularni berib qo'ygan. Keyingi trend bu yashil energiya. Ya'ni hozir bizda elektr energiyasi juda ham talab katta, aholi tomonidan ham, ishlab chiqaruvchilar tomonidan ham, va elektr energiyasi ertaga yetishmovchiligi bo'ladigan bo'lsa, bu kompaniyalarga talab haqiqatan oshadi, ularning aksiyalari ham sezilarli darajada oshishi mumkin. Va 2025-yilda mana Donald Trump Amerikaga kelgandan keyin aytayapti, u ham 2025-yildan boshlab Amerikani kriptoni poytaxtiga aylantirishimiz mumkin. Agar Amerikani kriptoni poytaxtiga aylantiradigan bo'lsak, bilasiz, kriptoni mining qilish, ya'ni uni qazib chiqarish uchun elektr energiyasi juda ham muhim bo'lgan vosita hisoblanadi va shu sababdan ham ertaga elektr energiyasi bilan shug'ullanuvchi kompaniyalarda aksiyalari talab ortishi sababdan juda ham tez o'sib ketishi mumkin. Mana shu ikkita sababdan kelib chiqqan holatda biz savdo g'oyasini shakllantiramiz. Mana biz hozir o'zimizga bilib oldik, yashil energiya va texnologiya. Endi sun'iy intellekt bilan shug'ullanuvchi kompaniyalarning spiskasini so'rashimiz mumkin. Aytaylik, sun'iy intellekt keyin AI deb yozib qo'ya qolaman. Sizda masalan artificial intelligence bo'ladi yoki bo'lmasa sun'iy intellekt, shu orqali bilib olsangiz ham bo'ladi. AI bilan shug'ullanuvchi top kompaniyalar. Aytaylik, men USA'dan ko'rmoqchiman, USA'dagi spiskasini chiqarib berishi mumkin menga hozir. Endi qaysi kompaniyalar aynan zo'r rivojlanishi mumkin va ularda aksiyalarda haqiqatan ham faqat siz bilan men emas, bizdan boshqa ko'plab investorlar ham qiziqayotgan bo'lishi mumkin. Xo'p, bu yerda birinchi kompaniyamiz Super Micro Computer degan kompaniya ekan, keyinchisi AMD kompaniyasi va Nvidia. Mana bu yerda 2024-25-yillarda hop, investitsiya sohasida eng top mavzuga aylangan Nvidia kompaniyasi. Bu hozir juda ham mashhur kompaniya. Bilmaydiganlar bo'lsa, notebooklarda ko'pchilik biladi, o'ynaydiganlar yoki bo'lmasam shu kripto sohasida xabari bor insonlar biladi. Nvidia'ning video kartalari mana shu juda ham mashhur hisoblanadi va u sun'iy intellekt uchun juda ham kuchli prosessorlarni, ya'ni ma'lumot o'tkazuvchilarni yaratib kelmoqda va uni mahsuloti hozir dunyodagi eng talabgor mahsulot. Agar sizda bu kompaniya haqida ma'lumot bo'lmaydigan bo'lsa, bitta bu kompaniya haqida ma'lumot olib chiqasiz. Men endi bu sohaning ichida yurganim uchun, bu sohada har bitta kompaniya nima uchun bu kompaniya topga chiqyapti, nima uchun bu kompaniya kelgusida rivojlanishi mumkin degan savollarni men anchadan beri shug'ullanib ishlab kelganim uchun men uchun ayon. Lekin siz bu sohalar, kompaniyalar siz uchun yangilik bo'ladigan bo'lsa, bemalol bularni bitta ChatGPTdan so'rab, o'zingizga xulosa olishingiz mumkin. Xo'p, bularning ichida menga eng yoqadiganlari mana bu yerda turgani AMD va Nvidia. Nima uchun Nvidia deb ChatGPTdan, ya'ni AI dan so'rashingiz mumkin. Nima uchun Nvidia investitsiya uchun zo'r ideya bo'ladi? Hop, yozamiz. Bizga ana Nvidia haqida hamma ma'lumot chiqaradi. Bu Nvidia kompaniyasining bozordagi o'rni, mana sun'iy intellekt va AI bozorida yetakchi kompaniya bir yiliga 100 milliarddan ortiq daromad qiladi. Bu juda ham katta daromad degan.
Buni misol qilib oladigan bo'lsangiz, bitta O'zbekistonda GDP'si, ya'ni yalpi ichki mahsuloti hozirgi kunda adashmasam 90 milliard, 80 milliard atrofida bo'ladigan bo'lsa, bu bittagina kompaniyani 1 yillik daromadi 100 milliardlardan oshadi. Bu juda ham katta daromad. Sizga tasavvur qilishingiz uchun, ya'ni bitta davlatni boyligidan ko'ra, topayotgan pulidan ko'ra bitta kompaniya ko'proq daromad olyapti degan ma'lumotni beradi. Mana bu yerda har bitta ma'lumotdan ko'radigan bo'lsangiz, Nvidia kompaniyasi super kompyuterlar bilan ishlaydi, robotlar uchun mana shunaqangi sun'iy intellektlarni ishlab chiqarish uchun xizmat qiladi va kompaniya ertaga sun'iy intellekt rivojlangan sari bu kompaniyaning mahsuloti juda ham talabgir bo'ladi va mana shu narsani beryapti. Endi shunga o'xshagan kompaniya faqat Nvidia'ni o'zi investitsiya qilasizmi yoki shunga o'xshagan kompaniyani bozordan qanaqa qilib topsa bo'ladi va ularni filtrlashda yoki bo'lmasam aytaylik 100 tadan oshiq, 200 tadan oshiq kompaniya bo'ladigan bo'lsa, bu kompaniyalarni qanaqa qilib filtrlab olsa bo'ladi. Mana shu narsalarni biz sun'iy intellekt yordamida bitta ko'rib chiqishimiz mumkin. Men hozir sizga bir qancha ma'lumotlarni ko'rsatib o'tdim. Endi savdo g'oyasini shakllantirish uchun men sizga etapma-etap ko'rsatib boraman. Bu narsani siz o'zingiz daftarga yozib oling, xohlasangiz bu narsani o'zingizdan qilib ko'rib, savdo g'oya shakllantirsangiz bo'ladi. Bo'lmasam boshladim. Men energiya kompaniyalariga investitsiya qilish bo'yicha g'oya shakllantirmoqchiman. Nimaga? Chunki aytib o'tganimdek, ertaga elektr energiyasiga bo'lgan talab ortadigan bo'lsa, bu kompaniyada haqiqatan ham aksiyasi narxi juda ham o'sib ketadi va biz buni katta daromad ko'rsak bo'ladi. Xo'p. Elektr energiyasi bo'yicha va ularni saralash bo'yicha qanday filtrlar bor? Ya'ni investitsion g'oya shakllantirish uchun. Xo'p, endi biz energiya sohasiga o'tdik, chunki men o'zim qiziqayotgan soha hozirgi paytda 2025 yoki mana shu Donald Trampning prezidentlik davrida eng rivojlanishi mumkin bo'lgan kompaniyalardan bittasi bu energiya bo'lgani uchun shu sohaga hozir o'zim qiziqib turibman, ya'ni 4 yil 5 yil uchun zo'r ideya bo'lishi mumkin. Xo'p, bizda bu yerda berilgan ma'lumotlarga asosan nechtadir kompaniya chiqarib berdi mana bizga. Endi turli davlatlardan ko'rsatgani uchun menga aynan USA'dagi kompaniyalar ro'yxatini ber deyishimiz mumkin. Mana endi aynan mana shu Amerikaning o'zida faoliyat yurgizadigan kompaniyalar ro'yxatini beradi bizga, aynan energetika yo'nalishi bo'yicha. Mana bu yerda ExxonMobil yoki Chevron kompaniyalari, bular neft yoki bo'lmasam neft qazib olish, ularni qayta ishlash bo'yicha juda ham gigant kompaniyalar hisoblanadi. Shulardan kelib chiqqan holatda men mana Chevron kompaniyasiga investitsiya kirishni o'ylayapman. Xo'p, yozadigan bo'lsak, Chevron kompaniyasini endi bizda kompaniyani topdik. Masalan, Chevron kompaniyasini topgan bo'lsak, mana shu kompaniya investitsiya qilishimiz uchun bizda asos kerak. Nima uchun kompaniyaga investitsiya qilish kerak? Birinchi navbatda kompaniyaning moliyaviy holati, ya'ni kompaniya qancha pul topyapti va 3 yil, 5 yildan keyin qancha pul topa oladi degan narsani bilishimiz kerak. Shu sababdan ham biz ChatGPT'da mana shu narsani so'raymiz, ya'ni moliyaviy holat haqida ma'lumotlarni chiqarib ber deyishimiz mumkin. Xo'p, endi kompaniyaning moliyaviy holati qachonki yaxshilansa, aytaylik kompaniya zo'r pul topyapti, kvartaldan kvartal, ya'ni har 3 oyda kompaniyaning daromadi milliardlar hisobiga ko'tarilib boryapti. Aytaylik 3%, 5%, 10% dan ko'tarilib boryapti. Bu kompaniya uchun juda ham zo'r degan narsa va agar kompaniyaning moliyaviy holati yaxshilansa, investorlar bu kompaniyaga qiziqishni boshlaydi va uni aksiyalari ham tez sur'atda o'sishni boshlaydi. Bu sizga sun'iy intellekt orqali savdo g'oyasini shakllantirish. Mana shu yerdan kelib chiqqan holatda endi siz bitta kompaniyani topdingiz. Aytaylik, men misolimdagi Nvidia kompaniyasi yoki bo'lmasa mana shu Chevron kompaniyasi bo'ladigan bo'lsa,
bu ikkala kompaniya sizga qaysidir ma'noda yoqdi. Bu qayerdan pul topadi, qancha daromad olib keladi, bularni hozir sekin-sekin ko'rsatib beraman. Mana bu yerda ko'radigan bo'lsa, 2024-yilda kompaniyaning moliyaviy holati bo'yicha sof foydasi 17 milliarddan ortiqroq daromad ko'rgan kompaniya. Va aksiyadorlarga beradigan dividendlarni ham ko'rishingiz mumkin. Kompaniya qanday holatda dividendlar tarqatadi. Va ChatGPTning xulosasi 24-yil moliyaviy qiyinchilikka duch kelgan bo'lsa-da, aksiyadorlar to'lovini oshirish va xarajatlarni qisqartirish orqali barqarorligini saqlab qolmoqda kompaniya va kelgusida juda ham yuqori o'sish potensialiga ega bo'ladi degan ma'lumotlarni chiqarib beryapti. Va bu yerda mana o'zbek tilida ma'lumotni olyapmiz. Agar sizda ingliz tili yoki rus tilida ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, tilni bilish bo'yicha muammo bo'lmaydigan bo'lsa, bemalol ingliz tilidagi yoki rus tilidagi mana shu kompaniya haqidagi maqolalarni yoki bo'lmasam analitiklarni, ma'lumotlarni o'qishingiz mumkin. Lekin bu bo'yicha sizda qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa, mana ChatGPTdan foydalangan holatda bemalol qilsak bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda aytib o'tganimdek, mana kompaniya juda ham kuchli. Endi buni biz moliyaviy holatini qayerdan tekshiramiz? Xo'p, Finviz sayti yordam beradi. Ko'pchilik Amerika fond bozorida ishlovchi mutaxassislarda asosiy eng birinchi sodda instrumentlardan bittasi bu Finviz sayti hisoblanadi. Ya'ni Finviz saytida siz kompaniyaning moliyaviy holatini tekshirishingiz mumkin, kompaniyani kapitalizatsiya, ya'ni qiymatlari, aksiya narxi, barcha kompaniya haqidagi ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Bu yerga masalan Nvidia deb yozamiz. Nvidia deb yozamiz. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, Nvidia kompaniyasi haqida hamma ma'lumotlar chiqaradi. Nvidia kompaniyasi, kompaniyaning nomi, qanaqangi yo'nalishda faoliyat yurgizadi. Bu semikonduktor, ya'ni yarim o'tkazgichlar sanoatida faoliyat yurgizadigan kompaniya. Qayerda joylashgan? USA da. Xo'p, ko'rayotgan bo'lsangiz, bu kompaniyani grafiki hisoblanadi. Ya'ni buni treyderlar tilida yoki bo'lsam investorlar tilida chart deyiladi. Narx harakatini ko'rsatib beruvchi grafik. Hozirgi paytda aksiya narxi $117 atrofida yuribdi. Lekin bir necha oylar oldin aksiyasini, har bitta aksiyasi narxi $153 ga bo'lgan. Bu sizga nimani beradi? Hozir $117 olsangiz, ertaga kompaniya 150 yoki bo'lsam $200 ga chiqadigan bo'lsa, siz har bitta aksiyasidan $50 yoki $100 dan ortiqroq daromadga ega bo'lasiz degan. Investitsiya aynan mana shu narsani ko'rsatadi. Ya'ni kompaniya haqiqatan ham kuchli. Buni kuchliligini qayerdan ko'ramiz? Xo'p, Nvidia raqobatchilari orasida qanday o'rinda deb so'raydigan bo'lsak, Nvidia kompaniyasining o'zining raqobatchilari bor. Ya'ni har bitta yo'nalish bo'yicha kompaniya raqobatchisi bo'ladi bozorda. Ana shu bozordagi raqobatchilar orasida qanaqangi ustunlikka ega? Chunki ertaga siz pul tikayotgan kompaniyangiz bozorda bankrot bo'lib, o'zini bozorni yo'qotib qo'ymasligi kerak va u doimiy o'sishda bo'lishi kerak. Va mana bu yerda ko'rib turganingizdek, Nvidia kompaniyasi asosiy raqobatchilari Intel. Intel kompaniyasi men uchun ko'pchilik biladi. Mana bu kompyuterimizni ham Intel Core i5 ishlatilgan. Ya'ni notebooklarda, kompyuterlarda protsessor chiqaradigan kompaniya bu ham Intel. Juda ko'p odam biladi. Va hozirgi paytda trend bo'yicha qaraydigan bo'lsak, Intelda o'rnini AMD kompaniyasi egallab kelyapti. Ya'ni AMD kompaniyasining mana shu protsessorlari notebooklar yoki kompyuterlarda juda ham kuchli protsessorlar yaratish bilan shug'ullanmoqda va bu Nvidia kompaniyasining bozordagi eng katta raqobatchilari deyishimiz mumkin ekan. Va bular bo'yicha agar solishtiradigan bo'lsak, Nvidia kompaniyasi bu kompaniyalardan ko'ra anchagina yuqoriligini ko'rsatib bermoqda. Xo'p, endi Finviz saytiga o'tib biz mana shu ideyamizni xulosasini ko'rib qo'yamiz. Mana bu quyi qismiga tushadigan bo'lsangiz, Nvidia kompaniyasi haqida barcha ma'lumotlarni beradi. Bu yerda agar sizga tili qiyin bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ingliz tili yoki rus tilida tushunish qiyin bo'ladigan bo'lsa, stranitsani bunaqangi holatda tarjima qilib oling o'zbek tiliga. O'zingiz tushunadigan tilga qiling. Xohlasangiz turk tilimi. Biz O'zbekistonda ko'pchilik turk tilida ham gaplashar ekan, biz o'quvchilar orasida bor edi shunaqangilar, ya'ni turk tilida ko'proq foydalanishadi. Xohlasangiz o'zbek tiliga, xohlasangiz yana boshqa tilga o'tkazib oling. Buni asosiy siz o'zingiz tushunadigan holatda qilsangiz bo'ldi. Xo'p, kompaniyani bozor kapitali degan narsa bor ekan. Bu bozor kapitali nima? Siz bu yerdagi ma'lumotlarni tushunmasligingiz mumkin. Boshlang'ich holatda mutaxassis sifatida ko'rmasdan boshlang'ich bo'ladigan bo'lsangiz, balki sizga har bitta so'z qiyindir. Lekin siz o'zingiz boshlab, o'zingiz o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, mana bu yerda mana
bu narsani skrinshot qilamiz. Skrinshot qilib ChatGPTga tashlaymiz. Shunda bu ma'lumotlarga asosan kompaniya haqida nima deya olasan deb so'raydigan bo'lsak, bizga kompaniya haqida o'zini xulosasini chiqarib beradi. Xo'p, kompaniya haqiqatan market kapitalizatsiyasi juda ham katta. Ya'ni buni kapitalizatsiyasi 208 trillion, ya'ni taxminan 3 trillion atrofida ekan. Ya'ni bu 3 trillionlik kompaniya degani bu juda ham gigant degani. Boyaga keltirgan misolimga asosan, ya'ni O'zbekistonda yalpi ichki mahsuloti aytaylik 100 milliard dollar atrofidadir, 150 milliard dollar atrofiga chiqsin, lekin bitta kompaniyaning umumiy qiymati faqat O'zbekiston emas, masalan Qirg'izistonni aytishimiz mumkin, Qozog'iston, O'rta Osiyo davlatlaridan yoki Yevropadagi bir nechta davlatlardan ko'ra ham juda ham qimmat degani. Ya'ni 3 trillion dollarlik kompaniyani prosta yo'q bo'lib, bankrot bo'lib ketishi uchun qisqagina, ya'ni 2 oylik, 3 oylik muddat juda ham kamlik qiladi. Shu sababdan bunaqangi kuchli moliyaviy baquvvat kompaniyalarga investitsiya kiritadigan bo'lsangiz, sizning daromadlaringiz haqiqatan ham ko'payishini ta'minlab beradi. Va mana shu ma'lumotlarni sizga ChatGPT mana shu yerda bittalab tushuntirib beradi. Daromad va sotish, ya'ni kompaniyaning daromadi. Aytaylik, kompaniya 100 million dollarlik sotuv qilyapti va undan qancha pul qolyapti? Dividend qancha beryapti? Xodimlar soni qanaqa? Umumiy holatda kompaniya haqida barcha ma'lumotlarni sizga mana shu ChatGPT o'zi tahlil qilib beradi. Endi bizga kompaniya bu holat haqida ma'lumot yetarli. Endi bizga kompaniyaning moliyaviy holati haqidagi ma'lumotlar kerak. Buni ham keling skrinshot qilasiz Finvizdan. Xo'p, skrinshot qilib buni ham ChatGPTga tashlaymiz. Bu sizga yana ham soddaroq, osonroq qilib xulosa olishingizga yordam beradi. Bulardan kelib chiqib kompaniya moliyaviy holati haqida nima deya olasan deb so'raydigan bo'lsak, bizga mana shu moliyaviy holatini to'laqonli tahlil qilib beradi yoki tahlil qilib ber deb so'rashingiz mumkin. Va sizga bu analitik sifatida, ya'ni sizda agar hali analitiklik yoki bo'lmasa ma'lumotlarni tahlil qilish qobiliyati hali u darajada rivojlanmagan bo'lsa yoki bo'lmasa bilimlaringiz yetarli bo'lmaydigan bo'lsa, mana sizga kompaniyani to'liq o'zi tahlil qilib beradi bu sun'iy intellekt. Xo'p, endi bizda mana shu Nvidia kompaniyasi haqida barcha ma'lumotga ega bo'ldik. Ya'ni moliyaviy holatlari haqida, kompaniyani aytaylik bozor kapitalizatsiyasi, raqobatchilarga nisbatan ustunligi, barcha ma'lumotga ega bo'ldik. Endi bizga investitsiya xulosasi sifatida mana shu kompaniya pul tiksak bo'ladimi yoki yo'qmi? Bu narsani qilish uchun ChatGPTdan so'rasangiz ham bo'ladi yoki bu ma'lumotlarni hammasini xulosa qilib investitsion xulosa chiqarib ber deb so'rashingiz mumkin. Aytaylik, yuqoridagi ma'lumotlar asosida investitsiya xulosa chiqarib ber deydigan bo'lsak, bizga mana shu kompaniya haqidagi barcha ma'lumotlarni yig'gan holat, ya'ni Nvidia kompaniyasini moliyaviy holatlarni yig'gan holatda mana bizga ma'lumotlarni taqdim etyapti. Birinchi navbatda aytib o'tgandek, juda ham kuchli moliyaviy holat. Ya'ni yuqori daromad o'sishi, yillik daromadda 114.2% oshyapti. Bu degani fantastik narsa. Ya'ni uncha kompaniya yiliga 114% o'sishi qiyin. Nimaga endi bu kompaniya bunaqangi 114% oshdi daromadi degan? Ya'ni aytaylik, kompaniya hozir 50 milliard daromad ko'rgan bo'lsa, 2024da, 2025da bu kompaniya 100 milliarddan ortiq daromad ko'rdi degan. Bu slishkim yuqori ko'rsatkich. Xo'p, EPS. Endi sizda masalan EPS haqida ma'lumot bo'lmaydigan bo'lsa, EPS nima deb mana shu quyi qismiga yozishingiz mumkin. Lekin yuqori daromad, masalan daromad degan narsani har bitta odam tushunadi. Bu oddiy narsa, juda ham murakkab narsa emas. Kompaniya rentabelligi, ya'ni kompaniyani doimiy holatda bir xil yashayaptimi yoki yo'qmi degan ma'lumotlarni chiqaradi.
Ya'ni kuchli moliyaviy holat degan narsani o'zi sizga kompaniya haqida xulosani bera oladi. Ya'ni kompaniya haqiqatdan moliyaviy baquvvat bo'lsa, unga qo'rqmasdan pul tiksa bo'ladi. Keyingi institutsional investorlar ishonchi. Ya'ni faqat siz oddiygina kichik investor sifatida pul tikmayapsizda, bunga juda ham katta Warren Buffettga o'xshagan yoki bo'lmasa Ray Dalioga o'xshagan katta milliard boshqaradigan, aytaylik 300 milliard 400 milliard boshqaradigan investorlar ham bu kompaniya pul tikyapti degan narsani beradi. Yoki bo'lmasa BlackRockga o'xshagan shunaqa investitsion fondlar bu kompaniyani 66% dan ortiqroq aksiyasiga egalik qilyapti. Bu juda ham yuqori ko'rsatkich. Nimaga? Chunki investorlar bu kompaniyaga ishonch bildirmaydigan bo'lsa, unga pul tikmaydi. Chunki ular juda ham katta kapital boshqarishadi. Aytaylik, Warren Buffett o'zida hozir boshqarayotgan kapitallarning ichida 350 milliarddan ortiq bo'sh pul turibdi. Ana shu bo'sh pulni bu prosta bu kompaniyaga tikib qo'yishi mumkin. Xo'p, keyingi aksiya baholanish va texnik holati. Xo'p, kompaniyamiz qanaqangi holatda baholanyapti? Ya'ni yuqori baholanganmi yoki juda ham past baholanganmi degan ma'lumotlarni beryapti. Ya'ni kompaniya hozir sotib olishni juda qulaymi yoki pastroqmi? Mana shundan kelib chiqqan holatda o'zini eng yuqori nuqtasidan 23% ga pastlab ketgan degan ma'lumotni beryapti. Xo'p, pastroqga tushadigan bo'lsak, xulosa, investitsiya uchun qanday strategiya tanlash kerak? Xo'p, mana endi yakuniy qismiga yetib keldik. Ya'ni shuncha ma'lumotlarni tahlil qildik, sun'iy intellekt bilan ma'lumotlarni almashtirdik. Endi xulosa qismi, ya'ni xulosa nima? Ya'ni pul tikamizmi yoki yo'qmi degan qiziq joyi keladi. Bu joyni ko'rsatib beryapti. Ya'ni xulosa sifatida investitsiya uchun qanday strategiya qilsa bo'ladi? Uzoq muddatda bu kompaniya juda ham yuqori o'sish potensialiga ega. Qisqa muddatda 3 oy, 6 oy tikishi mumkin, lekin uzoq muddat 1 yil yoki 3 yilga pul tiksa bo'ladi degan sizga tushunchani beryapti. Bu kompaniya haqiqatan ham investitsiya uchun juda ham kuchli ekanligini ko'rsatdi. Bu sun'iy intellektga bergan xulosasi. Endi siz qaror qabul qilish uchun faqatgina bu sun'iy intellektni o'zidan berilayotgan ma'lumotlarga tayanib qolmasdan o'zingizni moliyaviy tahlillaringizni o'tkazishingiz kerak. Chunki bu sizga ba'ziviy ma'lumotni beradi, lekin pul tikkan odam siz. Shu sababdan qarorni siz qabul qilasiz. Pul tikish kerakmi yoki yo'qmi degan qaror qabul qilish kerak. Agar sizda mana shunaqangi moliyaviy tahlil qilish, shunaqangi kompaniyalar bozordan eng rivojlanayotgan kompaniyalarni, yuqori daromad olib keladigan kompaniyalarni topish bo'yicha sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizning Nurinvest kompaniyasida aynan mana shu fond bozoridan, ya'ni Amerika fond bozoridan qanday qilib yuqori o'sish potensialiga ega bo'lgan kompaniyalarni topish bo'yicha va ularga investitsiya qilish bo'yicha onlayn kurslarimiz shakllantirilgan. Agar siz mana shu narsani, ya'ni investitsiya qilish bo'yicha juda ham qiziqish yuqori bo'ladigan bo'lsa, qanday qilib investitsiya qilishni bilmayotgan bo'lsangiz, mana shu video ostida link qoldirganmiz. Ana shu link orqali ro'yxatdan o'tib, mana shu kursdagi 10% chegirmaga ega bo'lishingiz mumkin. Bu kurs davomida siz nimalarga ega bo'lasiz? Kompaniyalarni tahlil qilish, ya'ni moliyaviy tahlil qilish, iqtisodiy yangiliklarni tahlil qilish, bozordagi eng yuqori potensialli kompaniyalarni topish, trendlarni topish. Ya'ni hozir masalan sun'iy intellekt trend bo'layotgan bo'lsa, keyingi 3 yildan keyin qaysi yo'nalish trendga aylanadi? Mana shu narsani topish investorning eng asosiy vazifasi hisoblanadi. Chunki hozir $10 turgan kompaniya ertaga trendga aylanadigan bo'lsa, u $1000 ga chiqib ketishi mumkin. Har bitta aksiyasi narxi. Ya'ni shu yerda siz $1000 tikib, bu kompaniyadan juda ham yuqori daromad olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, onlayn kursdan ro'yxatdan o'tish uchun video ostida qoldirgan link orqali ro'yxatdan o'ting. Nurinvest, moliyaviy erkinlik sari biz bilan qadam tashlang.